eritmalar qirq ikkinchi test o'zbekcha to'plamda qirqinchi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi besh yuz millilitr nol sakkiz malyarli temir uch sulfat eritmasiga necha mol sulfid angidrid yuttirilganda eritmadagi temir ionlarining malyar konsentratsiyalari tenglashadi ho'p demak temir uch sulfat bor bunga ta'sir ettiryapmiz sulfiangidrid reaksiya tenglamasi berilgan suv ishtirokida reaksiyaga kirishadi temir ikki sulfat hosil bo'ladi va sulfat kislota hosil bo'ladi demak ushbu reaksiyani tenglashtiramiz demak tenglashtirishni temir sulfatni te yoniga ikki qo'yib boshlaymiz keyin sulfat kislotani yoniga 2 qo'yamiz 4 ta oltin gugurt bo'ldi bu tomonda ham 4 ta oltin ugurt vodorodlarni tenglashtirib qo'yamiz shu bilan reaksiya teng bo'ladi 12 ta, 14 ta, 16 ta, bu yerda ham 8 ta, 8 ta, 16 ta kislorod demak reaksiya teng endi dastlab 0.5 mol 0.5 litr eritma berilgan 0.8 sakkiz molarli nol mol taqsim litr konsentratsiyali bundan chiqadi 0.4 mol 0.4 mol temir 3 sulfat borligi 1 mol temir 3 sulfatdan hosil bo'lyapti 2 mol temir sulfat 2 sulfat temir ionlarining konsentratsiyalari tenglashadi qachon temir ionlarining konsentratsiyasi tenglashadi qachonki ta, demak ionni molli bir biriga teng bo'lsa demak bu yerdan temir sulfatdan chiqadi bitta temir plyus ioni lekin temir uch sulfatdan chiqadi ikkita temir uch plyus ioni demak buni oi hozircha nol to'rt nol to'rt qanchadir noma'lum reaksiyaga kirishsa agar aytaylik x reaksiyaga kirishsa bundan hosil bo'ladi ikki x ikki x va shunda nol to'rt minus x ko'paytirilgan ikki teng bo'lish kerak teng bo'lish kerak bu yerdan hosil bo'layotgan ikki ga demak nol sakkiz minus ikki ks ya'ni buer to'rt x bo'ladi nol sakkiz barobar to'rt kga degan tenglama kelib chiqadi x barobar nol butun ikkiga demak buni nol butun ikkisi reaksiyaga kirishsa agar so ikki bilan nol ikkisi reaksiyaga kirishsa demak nol ikki hosil bo'ladi nol ikki reaksiyaga kirishadi so o ikkidan ham bizga so'rayapti necha mol sulfitangidrid nol ikki mol Xo'p, buni proporsiya qilib topib qo'yamiz demak 1 molidan 1 mol bo'lyapti sulfidan gidrid x bu 0.2 ga tengligini topdik 0.2 molidan sulfitan gidrid ham demak 0.2 mol reaksiyaga kirishishi kerak 1 ga 1 reaksiyaga kirishadi, o'shag uchun C variant